o'tkir burchaklaridan biri qirq besh gradus bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi o'nga teng biz ikkita katetning uzunligini topishimiz kerak bu yerda mana shu berilgan to'g'ri burchakli uchburchak maxsus turdagi to'g'ri burchakli uchburchak hisoblanadi chunki o'tkir burchaklaridan biri qirq besh gradus bo'lsa va o'tkir burchaklarning yig'indisi to'qson gradus bo'lishi kerakligidan ikkinchi o'tkir burchakning qiymati ham qirq besh gradus bo'lishi kelib chiqadi mana bu ham demak qirq besh gradus ekan shunda bu to'g'ri burchakli uchburchak biz avvalgi videoda aytib o'tganimiz qirq besh qirq besh va to'qson gradus burchakli burchak so'zini yani, qisqartirib yozamiz burchakli to'g'ri burchakli uchburchak hisoblanar ekan bunda yodingizda bo'lsa aytib o'tgan edikki agar katetlardan birining uzunligi x ga teng bo'lsa ya'ni berilgan bo'lsa ikkinchi katetning uzunligi ham bir xil bo'ladi va gipotenuzaning uzunligi katetlardan ixtiyoriy birining uzunligidan doim ildiz ostida 2 marta katta bo'ladi bundan biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin demak a bu yerda mana a bu yerda teng ekan mana bu 10 taqsim ildiz ostida 2 ga. chunki biz gipotenuzaning uzunligini ildiz ostida 2 ga bo'lganimizda katetning uzunligi kelib chiqyapti ya'ni mana bunda yozib qo'yamiz gipotenuzaning uzunligini bilgan holda biz uni ildiz ostida 2 ga bo'lib yuborsak katetning uzunligi kelib chiqadi ana shundan foydalanib biz a ning qiymatini topdik va endi surat va mahrajni ildiz ostida 2 ga ko'paytirib yuboramiz mahrajni irratsionallikdan qutqarish uchun mana bunday bu yerda 10 ildiz ostida 2 suratda mahrajda esa ildiz ostida 2, ildiz ostida 2, ularning ko'paytmasi oddiy 2 ga teng va endi 10 bilan 2 ni qisqartirib yuborsak suratda 5 qoladi 5 ildiz ostida 2 ga teng ekan va o'z navbatida A ning qiymati agar 5 ildiz ostida 2 ga teng bo'lsa b ning ham qiymati 5 ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi chunki bu to'g'ri burchakli uchburchak teng yonli ham hisoblanadi chunki mana bu gipotenuzaga yopishgan ikkita burchak bir biriga teng ekan a ning uzunligi ham besh ildiz ostida ikkiga teng b ning uzunligi ham besh ildiz ostida ikkiga teng ekan endi to'g'ri burchakli uchburchaklarning maxsus turlaridan ikkinchisini o'rganamiz u mana bunday uning ichki burchaklari o'ttiz 60 va 90 gradus va o'z o'zidan 30, 60 va 90 gradus burchakli to'g'ri burchakli uchburchak deb nomlanadi to'g'ri burchakli uchburchakni biz qisqartirib yozdik uchta so'zni qisqartirib yozib qo'ydik uning mana ichki burchaklari 30 gradus 60 gradus va 90 gradusga teng ekan va o'z o'zidan mana shu ichki burchaklarni bir biriga qo'shib yuborsak ya'ni o'ttizga oltmishni va to'qsonni qo'shsak bir yuz sakson gradus kelib chiqadi ixtiyoriy uchburchakning ichki burchaklarining yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng bo'lishidan kelib chiqdi ya'ni ana o'sha qoidaga mos tushar ekan bu yerda to'g'ri burchakli uchburchakning tomonlari orasida ya'ni ikkita kateti va gipotenuzasining uzunligi orasida qanday bog'lanish bor qanday qonuniyatlar amal qiladi buning uchun biz mana shu to'g'ri burchakli uchburchakning simmetrigini uning yoniga chizamiz avval yordamchi chiziqdan foydalanib olishimiz kerak bo'ladi uning uchun biz gorizontal chiziqdan foydalanamiz mana bu gorizontal chiziqdan foydalanishimiz kerak bo'ladi tushunishga osonroq bo'ladi shunda mana mana bu gorizontal chizig'imiz bizda kichik katet bilan ustma ust tushyapti biz endi mana bu chiziqni bilamiz gorizontal chiziqqa perpendikular joylashganini va endi shu to'g'ri burchakli uchburchakni mana bu o'ng tarafga ham akslantirgan holda chizib olamiz mana bu yon tomonlardan biri bu esa ikkinchi mana bu katetning davomi bo'ldi endi bu chiziq ya'ni mana bu vertikal chiziq bizda katta mana bu hosil bo'lgan uchburchagimizning balandligi hisoblanadi va o'z navbatida bu bisektrisa ham hisoblanadi mediana ham hisoblanadi chunki biz bu to'g'ri burchakli uchburchakni akslantirib oldik shunda mana bu burchak mana bu burchak bizda 30 gradus bo'ladi bu ham umumiy holda esa 60 gradusga teng bo'lgan burchak hosil bo'ldi endi mana bu 60 gradus bo'lsa mana bu ham 60 gradus bo'lsa katta mana bu uchburchakning uç uchinchi burchagi ham 60 gradusga teng bo'ladi va o'z o'zidan katta uchburchak muntazam uchburchak hisoblanadi yoki teng tomonli uchburchak hisoblanadi shunda agar biz gipotenuzaning uzunligini misol uchun biror x bilan belgilaydigan bo'lsak mana buning uzunligi ham x ga teng bo'ladi umumiy mana bu asosdagi tomonning uzunligi ham katta uchburchakda x ga teng bo'ladi biz gipotenuzaning uzunligi dedik mana bu uchburchakka nisbatan oldik hozir shuni ajratib bunday bo'yab qo'yamiz gipotenuza degan so'z yoki katet degan so'zlarimiz faqat mana shu uchburchakka taalluqli bo'ladi endi biz vertikal chiziq tushirdik balandlik tushirdik bu o'z navbatida ham bisektrisa ham mediana hisoblanadi shunda asosning uzunligini o'rtasidan teng ikkiga bo'lib yuboradi va mana bu x taqsim ga teng bo'ladi bu ham x taqsim ga teng bo'ladi endi bizga mana bu chap tarafdagi to'g'ri burchakli uchburchak kerak o'ng tarafdagi uchburchak yordamchi uchburchak hisoblanadi biz ikkinchi mana bu vertikal turgan katetning uzunligini hisoblab olamiz biz uni deylik a bilan belgilaylik uning uzunligini mana bu tarafga yozamiz mana a bilan belgilaymiz va pifagor teoremasidan foydalangan holda a ni x orqali ifodalaymiz demak birinchi katetning kvadratini yozamiz x taqsim ikkining kvadrati plyus ikkinchi katetning kvadrati a ning kvadrati teng ekan mana bu gipotenuzaning kvadratiga x ning kvadratiga bundan endi hosil bo'ladi x kvadrat taqsim 4 plyus a kvadrat barobar x kvadratga tenglikning har ikkala tarafidan biz x kvadrat taqsim 4 larni ayirib yuboramiz mana x kvadrat taqsim 4, yana x kvadrat taqsim 4. o'ng tarafdan ham chap tarafdan ham ayirib yubordik shunda tenglikning chap tarafida mana bu x kvadrat taqsim to'rtlar qisqarib ketadi qarama qarshi sonlar bo'lgani uchun va a kvadratning o'zi qoladi o'ng tarafda esa bitta x kvadratdan bir taqsim to'rtta x kvadratni ayirsak uch taqsim to'rt k kvadrat, kvadrat hosil bo'ladi endi tenglikning har ikkala tarafini kvadrat ildiz ostidan chiqarib yuborsak chap tarafda a ning o'zi o'ng tarafda esa mana bu mahrajdagi to'rtdan ikki chiqadi x kvadratdan x chiqadi yani 3 dan esa hech narsa chiqmaydi ya'ni butun son chiqara olmaymiz shuning uchun ildiz ostida 3 ko'rinishida qolib ketaveradi bizga mana bu natija kerak edi ya'ni agar to'g'ri burchakli uchburchagimiz maxsus ko'rinishdagi to'g'ri burchakli uchburchak bo'lsa ya'ni uning ichki burchaklari 30 gradus 60 gradus va 90 gradus bo'lsa uning mana bu gipotenuzasi kichik katetdan har doim ikki marta katta bo'ladi va endi a esa ya'ni vertikal holatda turgan mana bu katta katet esa gipotenuzaning ildiz ostida uch taqsim ikki qismiga teng bo'lar ekan ya'ni A ning uzunligi bu yerda ildiz ostida uch taqsim ikki x hisoblanar ekan yoki katta katetning uzunligi kichik katetning uzunligidan ildiz ostida uch marta katta bo'lar ekan keling mana shularning nisbatlarini yozib qo'yamiz agar biz kichik katetni asos qilib oladigan bo'lsak o'zimizga shunda uni ildiz 3 ga ko'paytirganimizda ikkinchi katet kelib chiqadi uning uzunligini 2 ga ko'paytirganimizda esa gipotenuza kelib chiqadi